Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Futbol bo'yicha jahon chempionati yaqinlashgani sayin xalqaro sport jamoatchiligining e'tibori yangi va sirli jamoalarga qaratilmoqda. Ushbu turnirning eng diqqatga sazovor ishtirokchilaridan biri shubhasiz o'z tarixida ilk bor dunyo birinchiligiga yo'llanma olgan O'zbekiston milliy terma jamoasidir. Mashhur L'Equipe nashri jurnalisti Timothy Thomas Kallinyon bilan uyushtirilgan mazkur suhbatda O'zbekiston terma jamoasining imkoniyatlari, Fabio Cannavaro omili, guruhdagi raqiblar va Abduqodir Husanovning Manchester City'dagi muvaffaqiyati haqida atroflicha so'z yuritildi. Hamma O'zbekiston milliy terma jamoasini maqtamoqda va uning kuchli tomonlarini ta'kidlamoqda. Ammo bu turnirda O'zbekiston uchun to'siq bo'lishi mumkin bo'lgan omillar ham bormi? O'zbekiston terma jamoasi shubhasiz ushbu jahon chempionatining eng qiziqarli jamoalaridan biridir. Gap G'arbiy Yevropada deyarli tilga olinmaydigan va ko'pchilik uchun hanuz sirli bo'lib qolayotgan mamlakat haqida ketmoqda. Bu jamoaning diqqat markazida bo'lishining asosiy sababi albatta O'zbekistonning jahon chempionatidagi ilk ishtirokidir. Bu holat ham kuchli, ham zaif tomon bo'lishi mumkin. Jamoaning g'alabaga bo'lgan ishtiyoqi va o'zini ko'rsatish istagi juda yuqori, biroq shu bilan birga u xalqaro musobaqalarning eng yuqori darajasida yetarli tajribaga ega emas. Fransiyada O'zbekiston terma jamoasi Olimpiya turniri davomida kuzatilgan va ochilish uchrashuvida Ispaniyaga mag'lub bo'lishiga qaramay yaxshi taassurot qoldirgan edi. Ehtimol bu Fransiya jamoatchiligi O'zbekiston terma jamoasiga ilk bor jiddiy e'tibor qaratgan paytlardan biri bo'lgan. Sizga Fabio Cannavaroning qaysi jihatlari ko'proq yoqadi? Bu juda o'ziga xos voqea. Ayniqsa Italiya jahon chempionatida ishtirok etmayotganini hisobga olsak. Aynan shu holat O'zbekiston terma jamoasini yanada qiziqarli va kuzatuvchilar e'tiboridagi jamoaga aylantirmoqda. Axir Frans futbolining oltin to'p sovrindori bo'lgan murabbiyning milliy terma jamoa boshqaruvida bo'lishi oddiy hol emas. O'zbekiston terma jamoasi murabbiylar shtabining 13 nafar italiyalik mutaxassisdan iborat ekanligi ham ushbu loyiha qanchalik ulkan va ambitsiyali ekanini ko'rsatadi. Bu O'zbekiston futbolining rivojlanishi uchun uzoq muddatli va jiddiy strategiya yo'lga qo'yilganidan dalolat beradi. Kolumbiya, Portugaliya va Kongo Demokratik Respublikasi terma jamoalariga qarshi ochko olishga qaysi ustunliklarimiz yordam berishi mumkin? Portugaliyaga qarshi o'yin juda murakkab kechishi mumkin. Chunki bu jamoa Ispaniya, Fransiya, Angliya va Argentina bilan bir qatorda turnirning asosiy 5 favoritidan biri hisoblanadi. Kolumbiya ham qog'ozdagi tarkib va umumiy salohiyat jihatidan O'zbekistondan ancha kuchli ko'rinadi. Asosiy savollar nazarimda Kongo Demokratik Respublikasi bilan bo'ladigan uchrashuv atrofida. Menimcha O'zbekiston bu jamoaga qarshi barcha imkoniyatlarga ega va teng kurash olib borishi mumkin. O'zbekistonning eng katta ustunliklari sifatida men Eldor Shomurodovning hujumdagi samaradorligi hamda Abduqodir Husanovning himoyadagi ishonchliligi va jismoniy qudratini ko'rsatgan bo'lardim. Bu ikki futbolchi jamoaning eng muhim tayanch nuqtalaridan hisoblanadi. Aytingchi, xalqaro futbol jamoatchiligi odatda jahon chempionatida ilk bor ishtirok etayotgan terma jamoalarni qanday kutib oladi? O'zbekiston haqida nima deyish mumkin? Odatda xalqaro futbol muxlislari jahon chempionatida ilk bor qatnashayotgan jamoalarni katta qiziqish va iliq munosabat bilan kutib oladilar. Masalan, 1998-yilda Fransiyada o'tkazilgan jahon chempionatida 4 ta davlat – Xorvatiya, Yamayka, Yaponiya va Janubiy Afrika Respublikasi ilk bor musobaqada ishtirok etgan edi. Eng yorqin misollardan biri shubhasiz Xorvatiya terma jamoasi bo'lib qoladi. Jamoa ilk ishtirokining o'zidayoq turnirni 3-o'rinda yakunlab, butun dunyoni hayratda qoldirgan edi. Bu muvaffaqiyatda Davor Shuker kabi futbolchilarning hissasi katta bo'lgan. O'zbekiston masalasiga kelsak, menimcha unga nisbatan munosabat ma'lum ma'noda AQSh terma jamoasiga bo'lgan qiziqishga o'xshash bo'lishi mumkin. Xalqaro jamoatchilik odatda yangi ishtirokchilarni iliq kutib oladi. Ayniqsa ular o'ziga xos tarix, kuchli milliy identitet va ambitsiyali futbol namoyish etsa.
Ko'plab neytral muxlislar yangi mamlakatlarning jahon sahnasida paydo bo'lishini yoqtiradilar, chunki bu musobaqaga yangicha ruh bag'ishlaydi va yangi hikoyalar yaratilishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, yangi formatdagi jahon chempionatida Cabo Verde, Curacao va Iordaniya terma jamoalari ham ilk bor ishtirok etadi. Shu sababli turnirni kuzatish yanada qiziqarli bo'ladi. O'zbekiston uchun bu birinchi jahon chempionati bo'lishiga qaramay, jamoa yetarlicha yuqori saviyaga ega. Tarkibdagi futbolchilar sifati va so'nggi yillardagi natijalarni hisobga olsak, terma jamoa final bosqichi play-offiga chiqish uchun real imkoniyatlarga ega ko'rinadi. Abduqodir Husanov haqidagi fikringiz qanday? U juda ta'sirli futbolchi. U ilk bor Fransiyada Lens safida porladi. Bu klub Liga 1da taxminan 10-byudjetga ega bo'lsa-da, chempionatni 2-o'rinda yakunlab, keyingi mavsumda UEFA Chempionlar Ligasida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritgan edi. Lens boy tarixga ega klub. Shaharning o'zi unchalik mashhur bo'lmasa-da, u yerda futbol haqiqiy hayot tarziga aylangan. Abduqodir Husanov ilk bor keng jamoatchilik e'tiboriga U20 jahon chempionatida tushgan. Aynan o'sha turnirda Lens skauti uni kuzatib, klubga tavsiya qilgan edi. Husanov zamonaviy markaziy himoyachining mukammal namunasi hisoblanadi. U chuqurlikda o'ynash qobiliyati, havodagi ustunligi, o'yin intellekti, himoya chizig'idagi yetakchiligi, tezligi va portlovchi harakatlari bilan ajralib turadi. Aynan shu fazilatlar uni bugungi futbol talablariga to'liq mos himoyachiga aylantiradi. Uning Manchester City'dagi ilk oylari oson kechmagan bo'lsa-da, u Angliyada juda qisqa vaqt ichida asosiy tarkibning ajralmas a'zosiga aylandi. Albatta, u Ruben Dias va Yoshko Gvardiolning jarohatlaridan ma'lum darajada foydalandi. Ammo o'z o'rnini faqatgina vaziyat tufayli emas, balki Angliya Premier Ligasi va Chempionlar Ligasidagi ajoyib o'yinlari orqali munosib ravishda qo'lga kiritdi. Bugungi kunda u dunyoning eng kuchli 15 nafar markaziy himoyachisi qatoriga kirishi mumkin. Kelajakda esa Yevropa futbolining eng yirik yulduzlaridan biriga aylanish salohiyatiga ega. Va menimcha, O'zbekistonda u bir kun kelib mamlakat futbol tarixidagi eng buyuk futbolchi maqomiga da'vogarlik qilishi mumkin.